Agar la ilaha illalloh kalimasini aytib qo'yishlik bilan bu tarafdagi hayotda boshqa ishlarda omon bo'lib yurishlik bo'lganda payg'ambarlarning da'vati qanday oson bo'lgan bo'ladi. Qanday odamlar bunday la ilaha illalloh kalimasini aytmagan odam yer yuzida qolmagan bo'lardi, magar dahriylar qolardi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadisi muboraklarida agar la ilaha illalloh kalimasini tarozini bir pallasiga qo'yilsa va koinot yer va hamma mavjudotni ikkinchi pallaga qo'yilsa, la ilaha illalloh og'ir keladi dedilar. Agar shu aytib qo'yishlikning o'zi bo'lganda bunchalik qiymatli narsa bo'lmasdi, birodarlar. Hasan al-Basriyning Alloh subhanahu va taolo insonga la ilaha illalloh kalimasini bildirishlikdan ko'ra katta ne'mat bermadi degan so'zlari, uning ma'nosi nima degan bo'ladi? Agar la ilaha illalloh kalimasini aytib qo'yishlikning o'zi bo'lganda.